Rossiyada 10 milliondan ko'p migrant ishlaydi. Ularning aksarisi O'zbekiston, Tojikiston va Qirg'iziston fuqarolari. Karantin tufayli juda ko'p migrantlar hozir oyliksiz yoki majburiy ta'tilda. Aksariyat o'z vatanlariga qaytib keta olmaydi. У нас здесь ни дома, ни машин, ни запасы денег. Bu yerda na uyimiz, na mashina yo pulimiz bor. Amallab yashayapmiz. Biroq-biroqga qo'lidan kelgancha qarzga pulmi yoki ovqatmi berayapti, deydi quruvchi Ibrohim. Rossiyaning qator hududlarida qurilishlar davom etmoqda. Biroq migrantlar eng ko'p bo'lgan Moskvada aksar qurilishlar to'xtagan. To'g'ri, migrantlar 15-iyungacha patent to'lashdan ozod qilindilar. Lekin bu yordam bu yerda hozir ishsiz qolgan juda ko'pchilik migrantlar uchun yetarli emas. Откуда мы возьмём денег? Ishlamasak qayerdan pul olamiz? Suv va havo yeyolmaymiz-ku, yashash lozim. Ochlikdan o'lishdan ham qo'rqinchliroq narsa bo'lmasa kerak, deb aytadi Ibrohim biz bilan suhbatda o'z afsus nadomatini izhor etdi. Hozir qiyin sharoitda qolgan muhojirlar va ularning oilalariga ba'zi ko'ngillilar va yoki xayriya tashkilotlari yordam uyushtirishmoqda. Мы собрали опять же на пожертвование 200 наборов для нуждающихся. Muhtoj oilalar uchun 200 to'plam xayriya yig'dik. Rossiyada qamalib qolib, vataniga qayta olmaydigan, oilasini boqish uchun ishlash imkoniyatidan mahrum bo'lgan migrantlarning oilalariga oziq-ovqat tarqatyapmiz. Ko'p migrantlar huquqsiz, til bilmaydi va yoki yordam ola olmaydi. Bu tuganmas muammo. Uni bitta ish bilan hal qilib bo'lmaydi. Afsus, bizning davlatda u umuman hal etilmagan va etilmayapti ham. Rossiya karantinni yumshatib, qariyb barcha sohalar ish boshlashini aytdi. Lekin bu hamma migrantlar ham tezda ish topadi degani emas.